شابلونان ادسکا 2024 بار اینترنت نه تاب سه بوله ده بو 2019 دن بر که وکن شابلون دیمی شابلون اشلاتش دن بر نیشت قدم لبار بوله دن اساسی لرن گروب چقدیم بوسیک مثلا برنچ قوات پلانی گو بودامزه پلانی تاجه بیت دوزن شابلون بوچه تشده اساسی بزی کری بوله گن نرسه qo'limizda eskiz bo'lsa o'z chiziqlari o'z chiziqlarini bosganimizdan keyin bizada chizish turlari kelib chiqadi. AutoCAD chizma bo'lsa mana bu vibrat liniyani bosib tanlash mumkin. Bo'lmasa oddiy chizuv yordamida chizamiz, bu o'zi avtomat tarzda raqamlab ketadi. Buni razmerlarini nazorat qilish uchun buni demak kichraytirib olamiz и копировать qilib davom ettirsak 2 deb 3 deb davom etadi. Aniq son bilan tashimoqchi bo'lsak, shu millimetr deb bo'lsa millimetr yoki santimetrmi yoki o'zimizga qulay o'lchov birligida demak bir nechta копировать qilish mumkin, o'zgartirish mumkin. Endi buni ham nastroykalari bor. Endi bunaqasiga biz o'z chiziqni qo'yib nomlamoqchi bo'lsak, o'z chiziqni joylaymiz i bu yoqqa 6 deb ketyapti. 6 emas, bilamizki, bu taraflarda uje alfbo harflari bo'yicha yozsa, avtomat tarzda yuqoriga keyingi harflarni nomlab ketadi. Hozir buni ushaganimizdan keyin copyrightni bossak, mana bu yerda rejim o'rta bor, o'shani yoqib qo'yish kerak. O'shanda tekis ishlaydi. Demak, buni joylagandan keyin o'zsi bir nechta nastroykasi bor. Masalan, mana bu tarafga ham mana bir raqam qo'ymoqchi bo'lsak, galchikan bossak, bu yoqda ham alfbo raqamlari, alfbo yozuvlar chiqadi. Bu yoq tarafga bossak, raqamlar chiqadi. Endi yana ichiga kiradigan bo'lsak, mana bu o'zsi, mana bu yerda o'z nastroykalari bor. Buni mana razmerini belgilab beryapti, mana bu degin. Izmini tip qilib buni ichiga o'zgartirishlar kiritish mumkin. Copyright qilib yukida o'zini. Mana bu markazidan o'tgan joyi, masalan, o'z bo'yicha chizib olmasa, mana bu yerda devor chizsak, mana bu yerda boshqaradiganini hozircha ikkinchi etaj turibdi, mana. Chizib olmasa, chizganimizdan keyin mana bu yerga bizga kerak emas bo'ldi masalan. Mana bu segment ustidan o'tayotgan. Shunda nima qilish mumkin? Izminitga kirib, mana bu splashnaya turganini netni bossak, preminit, okeyni bossak, bizda mana bu o'rtadagi chiziq yo'qoldi, ya'ni polni chiziq kelmayapti. Shunaqa qolganlarni ham mana bularni ham o'zgartirmoqchi bo'lsak, bilan tanlaymiz bir xilini, izminitga kirib splashnaya turgan bo'lsa uni netga o'zgartirib qo'yamiz. Mana o'shanda asosiy bizdagi nima bitdi o'zgarish kiritilgani ko'rinmay qoladi. Mana bitdi o'zgartirganimiz o'zgardi, qolib ketganlari o'zgarmadi. Qolib ketganlarni ham tanlab turib izminit deb mana bitdi splashnaya turgan bo'lsa netga o'zgartirib qo'yish kerak. 1 minutni bosib keyin bosish kerak. Mana shunda ko'rinmay turadi. Endi bu ham bir xil vaziyatda kerak bo'lishi mumkin. Keyingi asosiy masala bunga razmer yozganimizni nazorat qilish. Mana bular ulanmayapti chunki mana bunaqa qulflanmadi bir-biriga. Qulflangandan keyin mana bu yerdan yaxlit qilib boshqarish mumkin. Buni ajratmoqchi bo'lsak, prosta o'zini tanlab turib, mana bu yerga qulf qo'yib yuborib, alohida pastga tortish mumkin o'zgara. Mana bu yerdagi sonni istalgan vaqtda o'zgartirish orqali o'z chiziqlarga o'zgartirish kiritish mumkin. Agar mana bu devorni bog'lab qo'ysak, ya'ni mana bu o'z bilan buni bunday tortyapmiz, mana o'z markaziga tushdi. I mana bu qulf turibdi. Shuni bog'lasak, endi mana bu o'z surganimizda devor bilan birga suriladi. Qulflash ham yaxshi texnika. Endi mana bu knopkani bossak, buni ikkita raqam bir-biriga yonma-yon kelib qolsa tepaga pastga tortib turib o'zgartirish imkoniyati bo'ladi. O'zim buni har bir anaqasini annotation bo'limidan, annotatsiya bo'limidan
paralelni bor, linearni bor. Buni o'lchamlab qo'ysak, mana bunaqa qilib. To'g'rimi yo'qmi? Oxirgi qo'yib kelgandan keyin chetga bir marta bossak, o'zi raqami avtomat to'xtaydi. O'lchamlarga qarab nazorat qilish imkoniyati bo'ladi. Mana bu yoqqa joylab, mana nazorat qilib, to'g'rimi yo'qmi tekshirib qo'yishim mumkin. Asosiy demak, o'z chiziqlar turi tekis bo'ladi. Agar boshqacha o'z chiziq chizmoqchi bo'lsak, o'z chiziqqa kirgandan keyin bu yerda har xil mana mamlaq turlar bor. Murakkab shakldagi joyligi tushirish, haddan tashqari murakkab bo'lsa, AutoCAD chizmani olib kirgandan keyin mana buni bosib, vibrat liniyasini bosib, tanlab, bittadan o'z chiziq hosil qilish imkoniyati bo'ladi.